Assalomu alaykum. Hurmatli soliq to'lovchilar, boshlangan yangi 2024-yil barchangizga omadli kelsin. Mamlakatimizni iqtisodiyotiga soliqlar orqali qo'shayotgan hissangiz uchun rahmat. Endi esa 2024-yilda soliq qonunchiligiga kiritilgan o'zgartirish va qo'shimchalar haqida ma'lumot berib o'taman. Kameral soliq tekshiruvini o'tkazishda soliq to'lovchining hududiga kirish, binolarni ko'zdan kechirish, hujjatlarni so'rash va olib qo'yish taqiqlandi. Qo'shilgan qiymat solig'ini qaytarishda o'tkaziladigan tekshiruv bundan mustasno. Yuridik shaxslar va yakka tartibdagi tadbirkorlarga kameral soliq tekshiruvi natijasida qo'shimcha hisoblangan soliqlarni ham 6 oy mobaynida teng ulushlarda bo'lib-bo'lib to'lash huquqi berildi. Bundan avval soliq auditida qo'shimcha hisoblangan soliqlarni 6 oy mobaynida teng ulushlarda to'lash imkoniyati mavjud edi. Soliq majburiyati bo'yicha da'vo qilish muddatlari soliq davri tugagandan keyin 5 yildan 3 yilga qisqartirildi. Soliq organi yoki boshqa vakolatli organ soliq tekshiruvini o'tkazishga, tekshiruv natijalari bo'yicha soliq to'lovchiga soliq qarzini uzish to'g'risidagi talabnoma yuborishga yoki soliq to'g'risidagi qonunchilikka muvofiq to'lanishi lozim bo'lgan soliqlar miqdorini qayta ko'rib chiqishga haqli bo'lgan muddat soliq majburiyati bo'yicha da'vo qilish muddati hisoblanadi. 2024-yildan boshlab o'zini-o'zi band qilgan shaxslarning faoliyat natijasida olgan daromadlari 100 million so'mdan oshganda, oshgan kundan e'tiboran yakka tartibdagi tadbirkorlar uchun belgilangan tartibda soliq to'lashga o'tadi. Ijtimoiy soliqni to'lash ixtiyoriy tartibda amalga oshiriladi. O'zini-o'zi band qilgan shaxslarning daromadi soliq qo'mitasida mavjud ma'lumotlar bazasi orqali aniqlanib boriladi. Foyda solig'i stavkasi o'zgarishsiz qolmoqda. Ushbu soliq bo'yicha har oylik bonak to'lovlarini to'lash lozim bo'lgan tadbirkorlar daromadini chegaraviy miqdori 10 milliard so'm etib belgilandi. Bu miqdor avval 5 milliard so'mni tashkil etar edi. Kichik biznesni uzluksiz qo'llab-quvvatlash kompleks dasturida ishtirok etadigan tijorat banklarini loyihalar uchun ajratilgan bank kreditlari bo'yicha olingan foizlar tarzidagi daromadlari foyda solig'ini hisoblab chiqarish maqsadlarida 2024-yil 1-yanvardan 2026-yil 1-yanvariga qadar bo'lgan davrda chegaralangan xarajatlar sifatida e'tirof etiladi. O'zbekiston Respublikasi hududida tovarlarni realizatsiya qiluvchi chet el yuridik shaxslari, shuningdek, chet davlatning qonunchiligiga muvofiq tadbirkor sifatida ro'yxatdan o'tgan va tadbirkorlik faoliyatini amalga oshiruvchi jismoniy shaxslar, agar bunday tovarlarni realizatsiya qilish joyi deb O'zbekiston Respublikasi e'tirof etilsa, qo'shilgan qiymat solig'i to'lovchilari bo'ladilar. 2024-yil 1-apreldan quyidagilar qo'shilgan qiymat solig'iga tortiladi. Bular: tibbiy va veterinariya xizmatlari, dori vositalari, veterinariya dori vositalari, tibbiyot va veterinariya uchun mo'ljallangan buyum savdo aylanmasi, shuningdek, O'zbekiston Respublikasi hududiga olib kirishda dori vositalari, veterinariya dori vositalari, tibbiyot va veterinariya uchun mo'ljallanadigan buyumlar, shuningdek, qonunchilikda belgilanadigan ro'yxat bo'yicha olib kiriladigan xom ashyo. Bundan tashqari, suv ta'minoti, kanalizatsiya, sanitariya jihatdan tozalash, issiqlik ta'minoti bo'yicha aholiga ko'rsatiladigan xizmatlarni realizatsiya qilishga doir aylanmadan ham qo'shilgan qiymat solig'i to'lanadi. 2028-yil 1-yanvarga qadar byudjet tashkilotlari, davlat korxonalari, ustav fondida davlat ulushi 50% va undan ortiq bo'lgan yuridik shaxslarni ijtimoiy soha hamda infratuzilmani rivojlantirish uchun xalqaro moliya institutlari va xorijiy hukumat moliya tashkilotlardan jalb qilingan va jalb qilinadigan davlat tashqi qarzi hisobidan to'liq yoki qisman amalga oshiriladigan loyihalar doirasida sotib olinadigan tovarlarni realizatsiya qilishga doir aylanmasi, shuningdek, ularni importi qo'shilgan qiymat solig'idan ozod qilinadi. Ushbu norma 2023-yil 16-oktyabrdan kuchga kirgan. 2023-yil 1-yanvardan aylanmadan olinadigan soliq to'lovchilarga ushbu soliqni qat'iy belgilangan summada to'lash huquqi berilgan. 2024-yilda jami daromadi 500 million so'mdan oshmagan soliq to'lovchilar yiliga 25 million so'm, 500 million so'mdan yuqori bo'lgan soliq to'lovchilar esa yiliga 34 million so'm qat'iy belgilangan summada soliq to'lashi belgilandi.
2024 yil uchun yakka tartibdagi tadbirkorlarni qat'iy belgilangan miqdordagi jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'i stavkalari belgilandi. Mazkur stavkalar joriy yil 1-fevraldan kuchga kiradi. Yanvar oyida qat'iy belgilangan miqdordagi daromad solig'i 2023 yildagi stavkalar bo'yicha to'lanishini eslatib o'tamiz. Xodimlarni korxonalar aksiyalarini sotib olishga yo'naltirilgan mablag'lari, shuningdek soliq to'lovchilarni ish haqi va boshqa daromadlarni mahalliy fond bozorida emissiya qilingan qiymatli qog'ozlarni sotib olish uchun shaxsiy investitsiya hisob varag'iga yo'naltiriladigan qismi daromad solig'idan ozod qilindi. Professional va oliy ta'lim tashkilotlarida farzandlarini o'qitayotgan ota-onalar farzandini yoshidan qat'iy nazar kontrakt to'lovidan daromad solig'ini qaytarib olishi mumkin. Avval faqat 26 yoshga to'lmagan farzandlari uchun imtiyoz tatbiq qilinar edi. Farzand uchun yosh chegarasi bekor qilinishi 2023 yil 1-avgustdan keyingi to'lovlarga tatbiq qilinadi. Mazkur to'lovlar uchun 2024 yil 1-yanvardan boshlab deklaratsiya taqdim etish mumkin. 2024 yil uchun mahalliy alkogol va tamaki mahsulotlarga qat'iy belgilangan aksiz solig'i stavkalari inflyatsiya darajasi miqdorida 12% ga indeksatsiya qilindi. Alkogol, tamaki hamda vino mahsulotlarini import qilishda aksiz solig'i stavkalari 5% ga pasaytirildi. 2024 yil 1-apreldan tarkibida shakar yoki boshqa shirinlashtiruvchi yoki xushbo'yilashtiruvchi moddalar bo'lgan gazlangan hamda iste'mol qadog'iga qadoqlangan ichimliklarni 1 litri uchun 500 so'm, energetik va tetiklashtiruvchi ichimliklarni 1 litri uchun esa 2000 so'm miqdorida aksiz solig'i joriy etilmoqda. 2024 yil 1-apreldan yuk ko'tarish quvvati 10 tonnadan yuqori transport vositalari va tirkamalari uchun tabaqalashtirilgan yo'l yig'imi joriy etiladi. Yuk ko'tarish quvvati 10 tonnadan yuqori bo'lgan yuk avtotransport vositalari va tirkamalarining avtomobil yo'llari bo'ylab harakatlanishi huquqi uchun yig'im O'zbekiston Respublikasi Transport vazirligining hududiy boshqarmalari tomonidan undirilishi ko'zda tutilmoqda. Yuridik shaxslar uchun mol-mulk solig'i stavkasi 1,5% miqdorida saqlanib qolindi. Mol-mulk solig'ini hisoblash maqsadida obyektlarga nisbatan soliq solinadigan baza 1 kvadrat metr uchun minimal qiymatdan past bo'lishi mumkin emas. Minimal qiymat Toshkent shahrida 3 million so'm, Nukus va viloyat markazlarida 2 million so'm, boshqa shaharlar va qishloq joylarida 1 million 200 ming so'm etib belgilandi. Bo'nak to'lovlar to'g'risidagi ma'lumotnomani soliq to'lovchilar joriy soliq davrining 20-yanvardan kechiktirmay, yangi tashkil qilinganlari esa davlat ro'yxatidan o'tkazilgan sanadan e'tiboran 30 kundan kechiktirmay soliq organlariga taqdim etadi. Mol-mulk solig'i bo'yicha bo'nak to'lovlari aylanmadan olinadigan soliq to'lovchi bo'lmagan subyektlar uchun yillik soliq summasining 12-dan 1 qismi miqdorida har oyning 10-kunidan kechiktirmay, yanvar oyi uchun esa 20-yanvardan kechiktirmay, aylanmadan olinadigan soliq to'lovchi subyektlar uchun yillik soliq summasini 4-dan 1 qismi miqdorida har chorak 3-oyini 20-kunidan kechiktirmay to'lanishi lozim. Qishloq xo'jaligiga mo'ljallanmagan yerlar bo'yicha bazaviy soliq stavkalari 12% ga indeksatsiya qilindi. Soliq stavkalariga Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi va viloyatlar hamda tuman xalq deputatlari kengashi tomonidan kamaytiruvchi yoki oshiruvchi koeffitsentlar qo'llaniladi va har yili 10-yanvarga qadar soliq organlariga taqdim etiladi. Qishloq xo'jaligi uchun mo'ljallanmagan yer solig'ini hisoblab chiqarish uchun soliq to'lovchilar joriy yilni 20-yanvardan kechiktirmay soliq organiga yer solig'i hisobotini taqdim etishi lozim. Hisobot shakllari may.soliq.uz portaliga joylashtirilgan. Soliq to'lash muddatlariga keladigan bo'lsak, 2024 yil yanvar oyi uchun 20-yanvardan kechiktirmay.
Aylanmadan olinadigan soliq to'lovchilar uchun har chorak 3-oyini 20-kundan kechiktirmay, boshqa soliq to'lovchilar uchun esa har oyni 10-kuniga qadar to'lanishi lozim. 2024-yil 1-yanvardan izlanish va rivojlanish markazlari tashkil etilgan kundan boshlab 3 yil muddatda mol-mulk, yer soliqlari va xodimlari uchun ijtimoiy soliq stavkasini 1% miqdorda to'laydi. Jismoniy shaxslarni turar joy fondi obyektlari uchun mol-mulk solig'i stavkalari 2023-yilga nisbatan 11% ga indeksatsiya qilindi. Soliq yukini adolatli taqsimlash maqsadida jismoniy shaxslarga tegishli bo'lgan tadbirkorlik faoliyati uchun yuridik shaxs yoki yakka tartibdagi tadbirkorlarga ijaraga berishda foydalanilgan soliq solish obyektlari, shuningdek tadbirkorlik faoliyati va daromadlar olish uchun mo'ljallangan, yashash uchun mo'ljallanmagan ko'chmas mulk obyektlarini soliq bazasini hisoblash tartibi yuridik shaxslar uchun belgilangan tartib bilan bir xillashtirildi. Jismoniy shaxslar uchun yer solig'ini bazaviy stavkalari 12% ga indeksatsiya qilindi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi va viloyatlar, shuningdek tumanlar va shaharlar xalq deputatlari kengashini iqtisodiy rivojlanishiga qarab kamaytiruvchi va oshiruvchi koeffitsiyentlarni qo'llash huquqi saqlanib qolingan. 2024-yilda qishloq xo'jaligiga mo'ljallanmagan yerlardan olinadigan soliq miqdori 2023-yil uchun hisoblangan soliq summasini 1.3 baravardan oshmasligi belgilab qo'yildi. Soliq kodeksining 434-moddasiga aniqlik kiritildi. Unga ko'ra, ko'p kvartirali uylar egallagan va ko'p kvartirali uylar mulkdorlariga umumiy foydalanish uchun doimiy foydalanish huquqi asosida berilgan ko'p kvartirali uylarga tutash yer uchastkalari soliq solish obyekti bo'lmaydi. Jismoniy shaxslarga qishloq xo'jaligi maqsadlarida, shuningdek dehqon xo'jaligini yuritish uchun berilgan yer uchastkalarga soliq solish tartibi va stavkalari esa o'zgarishsiz qoldi. Soliq organlari to'lov xabarnomalarini faqatgina qog'oz ko'rinishida soliq to'lovchiga imzo qo'ydirib emas, balki mavjud bo'lgan taqdirda soliq to'lovchini shaxsiy kabinetiga elektron tarzda soliq to'lovchini nomiga rasmiylashtirilgan uyali telefon raqamiga va soliq organlarini maxsus mobil ilovasiga SMS xabarnoma tarzida, shuningdek to'lovnoma xabarnomasi olinganligi faktini va olingan sanani tasdiqlovchi boshqa usullarda yetkazishi mumkin. Suv resurslaridan foydalanganlik uchun soliq bo'yicha bo'nak to'lovlar miqdorini hisoblab chiqarish uchun soliq to'lovchilar joriy yilni 20-yanvardan kechiktirmay, yangi tashkil etilganlar esa davlat ro'yxatdan o'tkazilgan kundan e'tiboran 30 kundan kechiktirmay suvdan foydalanish yoki suvni iste'mol qilish joyidagi soliq organlariga mo'ljallanayotgan soliq bazasidan va belgilangan soliq stavkalaridan kelib chiqqan holda hisoblangan 2024-yil uchun soliq summasi to'g'risidagi ma'lumotnomani taqdim etadi. 2024-yil uchun suv resurslaridan foydalanganlik uchun soliq bo'yicha joriy to'lovlarni hisoblash ma'lumotnomasi shakllari may.soliq.uz portaliga joylashtirilgan. Shuningdek, 2024-yilda foydalanish kutilayotgan suv hajmlarini yer osti va yer usti nisbatlari to'g'risidagi ma'lumotlar rasmiy saytimizga joylashtirildi. O'zbekistonda faoliyatini doimiy muassasalar orqali amalga oshirayotgan non-rezidentlar, shuningdek yakka tartibdagi tadbirkorlar joriy yilni 20-yanvardan kechiktirmay, yuridik shaxslar 1-martdan kechiktirmay o'tgan yil uchun soliq hisobotini taqdim etadi. 2024-yil 1-yanvardan 2025-yil 31-dekabrgacha maxsus renta solig'i metallar hamda uglevodlarni qazib oluvchi yuridik shaxslarga nisbatan qo'llanilmasligi belgilandi. Bu o'zgarishlarni soliq to'lovchilarga yetkazish va targ'iboti yuzasidan hududlar bo'yicha seminarlar tashkil etiladi. Savol va murojaatlaringizga mutaxassislar sharhlari orqali javob berib boriladi. Yangiliklarni rasmiy sahifalarimiz orqali ham kuzatib boring. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.